Alaykum assalom obunachilar. Bugun biz sizlar bilan легендарный Robloxchi va bugun qanot Roblox, lekin qanot qoqib brainrotlar ol degan o'yinni o'ynaymiz. Qani, ketdi bo'lmasam. Mana obunachilar, bunday qilib uchib ketamiz. Mana shunday qilib, bu ботский baza ekan. Bu kerak emas. Bu ham bo'lmaydi. Day. Mana bunday tejab qo'nishimiz kerak. O, bir kami? Qani, yana bormi undan kuchlisi? Hozircha yo'q. Давай, tejab, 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 tejab ishlatish kerak. Bo'lmasa tushib ketardim. Mana shu yerdan uchaman, bu yer osongina. Qani, hoppala, hoppala. Mana oldik bolamni 1K beradiganni. Qani, qo'y, mana yerga qo'ychi. Niye hali pulimiz yetmas ekan? Xo'sh bolamnichilar. Hozir qanot qoqib yana brainrotlar olamiz. Qani, hozir kuchayib olay ozroq. Afga turib. Afga turib kuchayib oldikmi? Qani? O, 38K. Qani? Mana undan bitta sotib olaylikchi. Ketdik endi. Давай. Bemalol. Come on. Come on. Un come on. Mana rare. Xo'sh, epicga ketdik bo'lmasam. Mana tejab, tejab, tejab. Tejab, tejab nima bo'ldi? I. Qo'ndikmi? Xo'sh, qani, hoppala. Bunga hozir hammasi to'lib olsin, endi ketdik. Hop, ana qo'ndik. 11K bolamnachilar, 11K. Bunaqasini ko'rmaganman hali, chunki hali endi o'ynayapman bu o'yinni. Xo'sh, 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 xo'sh. Mana qo'nib oldik yana. Mana unday qilib endi bemalol ucha olamiz. Mana oddiygina mana bunday qilib uchib ketsak ham bo'ladi. Bu endi ничего себе! Tavba. Mana olsa bo'ladi, qo'rqmanglar. Nima bu? Mana uni boshi aylanib kim pul bermaydi. Ustimizdan yozib beradi. Короче, bolamnichilar. Mana shu joyda like va obuna bosib qo'yinglar. Qani, o'zi yaxshimi mana u 11K beradi, bo'lmasam holini so'ramasdim. Ha, ikkita ko'zini chiqib turganni. Qani? 60 speed. Qani, yana olib kelamiz bolamnichilar, buni qaranglar tezligimni. Albatta like bosish esdan chiqmasin obuna bilan. Komment ham yozib qo'yinglar, komment nikilarni yozib. Omadli bitta odamni nickini ko'rib, darajasini olaman. Sharti menga obuna bo'lish shart. Men oldim, men burunduq oldim, burunduq. Qani, qani, qani. Voy, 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 voy. O'lib qoldik, ay. Osonlik bo'ladi, qo'rqmanglar. Osonlik bo'ladi, topiladigan narsa. Vahima qilish shart emas, bolamnachilar. Vahima qilish shart emas. Kuchni sarflayapman-da umuman. Xuddiki qilmaydiganday. Burunduq kallam olib ketmayaptimi? Hey, yana yerda turibdi, bilang. Hozir vaqt yo'qolib qoladi. Davay. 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 Bolajonim. Qani, ketdik. Endi ham staminamiz tugasa ham baribir o'tib ketamiz. Bemalol o'tib ketamiz. Mana. O, burunduq kallani oldik bolamnachilar. Bu videoning keyingi qismi 10 ta likedan keyin chiqadi. Agar xohlasanglar 10 ta like yig'inglar. Xo'sh. Mana uni kuchaytiraylik bor pulimga. Keyin mana burunduq kalladan pulni olib ozroq. Keyin bitta buni kuchaytiramiz bolamni ishlar. Bitta mana bu maksimum qilamiz. Endi bemalol borib kelamiz. Bolamni ishlar. Qani? Bu qanday kuchlarga ega ekan burunduq kalla? Qancha pul berar ekan? Kommentga yozinglarchi, bolamnichilar. Bolamnichilar mashina qilib ketamiz. Qani? O'tib o ona. Yo, mystery egg. Qani mystery? Yo, toychog'im qandaysan? Ana 2 Robuxga shu hayvonlar voy. O tez to'ldi staminam. Mana aylanib o'tish judayam qiyin qo'tyapti. Nima qo'tyapti? Shunisiga ham hayronman. Mana bunday qilib borsaylik, ham stamina tejaymiz, ham hammasidan o'tib ketamiz. Toychog'im, yangi toychoq keldi. Bu meniki emas-ku. Qani meni bazam? Mana ikkita kim taxlab qo'ydi? Yo'q, mendan boshqa kim taxlab qo'ydi? Admin kelib taxlab qo'ydimi, tavba. Yo'q, men narsalar ko'rganlarda ozroq qaytarib ko'ringlar qanday turganini. Bular kimdir taxlab qo'yibdi. Tez-tez qilib. O'zim ham hayronman lekin. Qani yana uchamiz-a, bolamnichilar. Uppali, speedimiz ham ko'p-da. Bemalol uchamiz-a. Qani, uppali. Vaqtli yurib qoldik-ku, ha? Hech nima bo'lmas edi. Mana shu joyga keldik, endi bu yerdan o'tamiz-a. Ey, bolamnichilar. Короче, bolamnichilar, shu joygacha ko'rganinglar uchun rahmat. Kommentga please yozib qo'yinglar shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar. Короче, video tugadi. Xayr hammaga.